Arablarda bitta zo'r maqol bor-da. "Idza kana at-tiba'u tiba'a su'in fala adabun yufidu va la adibu" deydi. Agar tabiat buzuq bo'lsa, tabiat buzilib qolsa, na adib va na odob yordam bera oladi deydi. Inson tabiat qanaqa buzilib qolar ekan desa, inson bitta iflos ishi birinchi qilganda vijdoni qiynalib qoladi. Keyin afsuslanadi, keyin bahona bilan qiladi, keyin oxiri unda ko'nikma hosil bo'ladi, qanaqadir bahonalar bilan qiladi. Shu iflos ishni qila uni tabiati buzilib qoladi. Eng alamlisi o'zi bilmaydi shuni. Shu hayotni u baxt deb biladi. Nima qildi? Nima yomonlik qildim? Nima yomon ish qilganman deydi. Hech kim ko'nglini ortmayapman deb javob bersa. O'shaning uchun inson o'zini tekshirib ko'rish kerakki, eng yomon narsa siz panoh so'raladigan hayotda baxt deb bilishingiz. Siz ehtiyot bo'linadigan hayotda baxtliman deb yashab yurishingiz bu haqiqiy minus bu. Inson doim o'zini kontrol qilish kerak. Aks holda qurbaqaga o'xshab balchig'i bir hayot deb bilasiz. Qurbaqa shunaqa-yu, balchiqdan chiqqan. Bu yoqda toza bir hayot qilgan desa, u his qila olmaydi u narsa. Alam qiladi agarda siz ehtiyot bo'ladigan hayotda baxt deb yurgan bo'lsangiz. Bugun alam qilmas, ertaga alam qilmas, bir kun alam qiladi.